O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning 2022-yil 20-dekabr kuni Oliy Majlis va O'zbekiston xalqiga murojaatnomasidagi hamda joriy yilning 10-yanvar kuni Prezidentimiz raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlash maqsadida Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida mutaxassislarni tayyorlash va qayta tayyorlash bo'yicha muhandislik maktabini tashkil etish borasida amaliy ishlar olib borilmoqda. 23 may kuni doimiy faoliyat ko'rsatuvchi komissiya tomonidan mazkur maktabga tenglovchi qabul qilish uchun suhbat tashkil etildi. Unda metallurgiya, ishlab chiqarishni avtomatlashtirish va mexanika yo'nalishlarida kombinatda faoliyat olib borayotgan ishchi xodimlar o'zlarining bilim va ko'nikmalarini sinovdan o'tkazdilar. Ma'lumot uchun, mazkur kursda geologiya, markshederlik ishi, konchilik ishi, boyitish, metallurgiya, mexanika, energetika, kon sanoati, transportlari, avtomatlashtirish kabi ta'lim yo'nalishlari bo'yicha tinglovchilar o'qitiladi. Nazariy ta'lim yangi pedagogik texnologiyalar asosida amaliyotga yondashgan holda bo'lib o'tadi. Muhandislar maktabida mutaxassislar 6-10 oy muddatda qayta tayyorlanadi. Bir o'quv kursiga 150 nafar tinglovchilar qabul qilinishi rejalashtirilgan. Ta'lim 40% nazariy, 60% amaliy shaklda bo'ladi. Ta'kidlab o'tish joizki, amaliyot jarayonlari so'nggi texnologik qurilmalar yordamida o'tkaziladi. Yana bir ahamiyatli jihat shundaki, darslarni dunyodagi sanoati rivojlangan davlatlardan o'qituvchilar o'tishadi. Eslatib o'tamiz, maktabga tinglovchilarni qabul qilish davom etmoqda.